salom hammaga bugungi video darsligimizda samsung telefonlarning siz bilmaydigan ba'zi bir funksiyalar haqida gaplashib o'tmoqchiman demak biz boshladik buning uchun biz avvalo parametrlarga kirib olamiz va u yerdan qo'shimcha funksiyalar qismini topamiz va bu yerdan bir qonli режим degan joyga bosamiz va yoqamiz shunda biz tugma degan joyga qo'yamiz va biz telefonni pastga chiqishga qismigatez tez, tez, tez ikki marta bossak u ekrani kichrayadi mana ko'rib turibsiz yana ikki marta tez bossak kattalashadi bu sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan birinchi funksiyam edi ikkinchi funksiyam qo'shimcha funksiyalarga yana bir marta kiramiz ikkitalik messenjerlar qismiga o'tamiz bu yerda siz mana e, shu yerda chiqib turgan ilovalarni klonlashingiz mumkin ya'ni ularni ikkitalik qilib qo'yishlari e, qo'yishingiz mumkin masalan facebookni biz hozir klonlaymiz ya'ni ikkita qilamiz o'rnatishni bosamiz hozir biroz kutamiz o'rnatilmoqda o'rnatildi hozir ko'rsataman xo'sh mana bu o'zini facebooki hozir kirnga ko'rsataman mana ekranni pastki qismida chiqib turibdi ko'rib turibsizlar hozir unga kirib ko'rsataman mana hozir ko'rib turganingizdek bu hali ochilmagan yangi keyin buni o'zlaringiz ochib bemalol ishlatshlaringiz mumkin va sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan oxirgi funksiyam hozir sizlargao't o'rgataman sizlar aniq funksiyani bilmas edingiz buning uchun mana bu chekkadagi tugmani bosamiz va o'sha nastroyka xohlagan ilovalaringizga bo'ladi nastroyka tepadagi mana bu mana bu qismiga bosamiz bosganimizda qalqib chiqmovchi ko'rinishda ochish degan joyga bosamiz ko'rib turibsizlar bu yerda ilovamiz oynasi ochildi mayda kichkina bo'lib siz buni katlashtirib ishlatishingiz mumkin yoki chiqib ketishingiz mumkin yana bir marta bosamiz alohida ekranni ochish va bu yerda siz ikkita ilovadan bir vaqtni o'zida ikkita ilovadan foydalanishingiz mumkin mana bir vaqtni o'zida ikkita ilovadan foydalanishingiz mumkin bu bugungi video videodarsligimizda sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan so'nggi funksiyamiz edi va shuning bilan bugungi video darsligimiz tamom sizlar bilan yana ko'rishguncha xayrlashib qolamiz